Adolat peshvosi. O'zi xirurg bo'lishim kerak edi. Adashib san'atkor bo'lib qo'yganman. Oshnolar ko'p shuhrat shoningga, tashnalar ko'p yolg'iz joningga. Bor yo'g'ingga tasalli bergan qulluqlar qil onajoningga. Onamdan o'rgangan birinchi ashulani aytib beraymi? Qanaqa o'rgangan bo'lsam shunaqa aytib beraman. So'zlar noto'g'ri bo'lishi mumkin. Chor tarafda aylanishar va sozlashar tor. Olcha gulin yuzlaringga surtasan behol. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Onaginam, onaginam, bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Shunaqa.